Ибупрофен – самарали ва кейн қолланиладиган оғри қолдирувчи восита. Бу препарат машҳур ва у кейн тарқалган. Аммо ҳар доим ҳам бу дори тўғри қолланилмайди. Албатта, у оғриқни енгиллаштиради, лекин ибупрофенинг ҳам салбий томони бор. Бугун биз ушбу машҳур таблеткаларнинг хавфи ва улардан фойдаланиш мумкин бўлмаган ҳолатлар ҳақида гаплашамиз. Eng sifatli va eng ishonchli faqatgina Doktor Uz YouTube kanalida. Ibuprofen nima? Ushbu dori steroid bo'lmagan yallig'lanishga qarshi dorilar guruhiga tegishli bo'lib, u 3 muammoni hal qilish uchun mo'ljallangan. Turli xil kelib chiqadigan og'riqlarni qoldirish, yallig'lanishni bartaraf etish va haroratni pasaytirish. Shuning uchun uning qo'llanilish sohasi yetarlicha keng. Birinchidan, bo'g'imlarning turli xil kasalliklari. Afsuski, artrit yoki podagraning kuchayishi davrida steroid bo'lmagan dorilarsiz juda qiyin. Ibuprofen esa ushbu guruhga mansub bo'lgan mashhur va taniqli dori vositasidir. Ikkinchidan, u bosh va tish og'rig'ida yordam beradi. Ibuprofen qabul qilmaydigan yagona og'riq turi bu ichak spazmasidir. Qo'shma kasalliklarda og'riqlar yallig'lanish bilan uzviy bog'liq bo'lganligi sababli, yallig'lanish jarayonlarini bostirish ham kasallikning kuchayishiga qarshi kurashda natijalarga erishish uchun muhimdir. Va yallig'lanish jarayonini bartaraf etish bilan birga tana harorati ham normal holatga tushadi. Bu esa ibuprofenni yaxshi harorat tushiruvchi vosita ekanligini bildiradi. Ibuprofenning zarariga kelsak, bu dorini qabul qilishning qanday zarari bor? Hattoki dori qo'llanmasida ham ibuprofenni iloji boricha kamroq kurs qabul qilish kerakligi yozilgan. Shuningdek, u bo'g'im og'riqlarida kasallikni davolamaydi, shunchaki og'riqni biroz vaqt yengillashtirib turadi. Ammo bizning organizmimiz va ba'zi organlar faoliyatiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Birinchidan, u nefrotoksik. Ibuprofenni uzoq muddat qabul qilish buyrak funksiyasining pasayishiga, dozaning oshirib yuborilishi esa o'tkir buyrak yetishmovchiligiga olib keladi. Shuning uchun agar buyrak funksiyasi allaqachon pasaygan bo'lsa va kreatinin clearance daqiqada 30 ml'dan past bo'lsa, ushbu preparatni qabul qilishdan bosh tortish lozim. Ikkinchi qarshi ko'rsatma bu jigar kasalliklarining faol bosqichlari yoki ushbu organning surunkali yetishmovchiligi. Uchinchidan, ibuprofen oshqozon ichak trakti uchun zararli hisoblanadi. Uni iste'mol qilish gastrit va oshqozon yarasi xavfini oshiradi, bu esa oshqozondan qon ketishiga ham olib kelishi mumkin. Ibuprofen shuningdek oshqozon osti yarasi va boshqa yallig'lanishli ichak kasalliklarining kuchayishiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Ushbu vositaning 4-chi xavfi yurak faoliyatiga tegishlidir. Ishemik kasallik, yurak yetishmovchiligi, gipertoniya va qondagi kaliy darajasining ko'tarilishi ibuprofenni vaziyatni kuchaytirmaslik uchun ehtiyotkorlik bilan qabul qilishni talab qiladi. Shuni ham unutmaslik kerakki, u qondagi glyukoza darajasini pasaytirishga qodir. Qandli diabet bilan og'rigan bemorlarda buni hisobga olish darkor. Ibuprofenni juda tez-tez yoki uzoq muddat qo'llash natijasida yuzaga keladigan muammolarning 6-chi guruhi rinit va allergik tabiatning bronxial kasalliklaridir. Ushbu steroid bo'lmagan dori bilan bog'liq 7-chi muammo bu qon ivishining pasayishi va anemiya kursining yomonlashishidir. Bunday muammolar fonida ibuprofenni faqat shifokor bilan maslahatlashgandan keyin qo'llash zarur. Preparatni homiladorlik paytida va 6 yoshgacha bo'lgan bolalarda ham ishlata olmaysiz va 12 yoshgacha bo'lganlar faqat minimal dozada qabul qilishi mumkin. Biz uchun sizning salomatligingiz muhim va bugungi kunda xavfsiz, samarali davo usullarini topish qiyin ekanligidan xabardormiz. Shuning uchun ham biz bu kanalni yaratganmiz. Bizni qo'llab-quvvatlang, kanalimizga obuna bo'ling va izohlarda o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Bu bizning foydali retseptlarimizni ko'proq insonlar bilan bo'lishishga yordam beradi. Demak, davom etamiz. Yo'riqnomada ko'rsatilmagan ibuprofenning aniq bo'lmagan xavflari orasida uning erkaklarning gormonal foniga salbiy ta'siri ham bor. Daniyalik olimlar tomonidan olib borilgan tadqiqot shuni ko'rsatdiki, ibuprofen yuqori dozalarda qabul qilinganda testosteron darajasi pasayadi. Garchi preparat to'xtatilganda bu muammo yo'qolsa-da, olimlar uzoq muddatli foydalanish bilan ibuprofen erkaklarning reproduktiv tizimining qaytarilmas oqibatlariga olib kelishi mumkinligini ta'kidlashadi. Endi esa boshqa dorilar bilan o'zaro ta'siriga to'xtab o'tamiz.
ibuprofenning o'ziga xos zarariga qo'shimcha ravishda uning boshqa dorilarni qabul qilishdagi ta'sirini ham hisobga olish kerak. U qonda matatreksan, litiy va digoksin konsentratsiyasini oshiradi. Ibuprofen shuningdek antikoagulantlar va fibrinolitiklarning samaradorligini ko'paytiradi. Glukokortikosteroidlar, estrogenlar va sulfaniluriya preparatlari bilan bir vaqtda qo'llash bilan ibuprofen qarshi ta'sir xavfini oshiradi. Xuddi shu sabablarga ko'ra uni boshqa steroid bo'lmagan yallig'lanishga qarshi dorilar bilan birlashtirmaslik kerak. Siklosporin, cefamandol va meyelotoksik preparatlar buyrak va jigarlarni shikastlashi mumkin. Va nihoyat ibuprofenning baza diuretik, gipotenziv va urikosurik dorilarning samaradorligini kamaytirishini yodda tutish kerak. Xulosa qilib shuni ta'kidlash kerakki, ushbu vositaning barcha salbiy tomonlari uning samaradorligini va bo'g'imlarning yallig'lanishining kuchayishi hamda boshqa kelib chiqadigan kuchli og'riqlarda foydalanish zarurligini inkor etmadi. Ammo bu barcha xavflarni va qisqa muddatni hisobga olgan holda amalga oshirilishi kerak. Sizchi, ibuprofendan foydalanasizmi? O'z shaxsiy tajribangizdan kelib chiqib, uning foydali hamda zararli tomonlari haqida yozib qoldiring. Video borasida o'z fikringizni bildiring. Salomatlik va uzoq umr ko'rish haqidagi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun esa kanalimizga obuna bo'ling.